Assalomu alaykum. Azizlar, M9 modelini xudo xohlasa 15 million 500 ga naqd pulga qilib berdik, xudo xohlasa. Tog'amiz oldi. Mayli, yaxshi kuninglar xizmat qilsin, sog' bo'linglar. Eng zo'r modelidan xudo xohlasa. Andijon viloyati Xonobod shahrida bu modelimiz so'raganlar uchun bor. Naqd pulga qilib beramiz, yo bo'lmasam ishonch orqali, manaqa швайки lar orqali qilib beramiz. Ko'ryapsizlar, yopadigonigacha bor, hamma narsasi bor. Ikki kishi, uch kishini bemalol olib yuradi. Qish kuniga mana yopinchiqlari bilan qilib berdik. Naqd pulga 15 million 500 ming so'mga. O'zi puli 16 milliondan oshiq chiqadi, tog'alarga скидка si bilan qilib berdik, xudo xohlasa. 6 ta batareykasi bilan bemalol murojaat qila olasizlar. Ikki ko'zliklarimiz, Li 7 laqabli modellarimiz и M8 Plus modelimiz bor. Buni ham yopinchig'idan qilib beramiz. Xudo xohlasa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Kichkina model so'raganlar uchun kichkina model и zontiklarimizdan ham bor. Dekabr oyining xudo xohlasa 26 kuni yangi yilga sovg'a qilib olish tog'alarimiz maza qilib minib yurishdi. Ketdi mana. Ketyapti, maza qilib minib yuribdi. Sog' bo'lasizlar, kelaverasizlar.